Arida xon, Gulray xon, shetdi kenayim, ikkita kelin poshsha mana. Ay jonim, atajonim, bugun bizani uyda bayram bo'ladi, xudo xolisi. Pitsa pishiribdi, Gulmira o'z qo'llari bilan. Qani pide? Turkcha pide qani? Na piyusi. Ali xonam shetdi, jonim bolam, kuyov bola, kuyov bola. Voy, voy, voy. Kuyov bo'lib qopti-ku kenayim bu. Qachon uylanasan endi? Qarang. A? Amma deyim, amma. Qani? Çiğnem, dur şuna gel. Vay vay vay. Bitti ben şimdi bu ne bak? Yok. Nasılsın? Ne? Marinovka qilib qo'yishgan ekan, zirala solib, tuz solingan, tuz solingan mana. Xolisda vashi shirin bo'ladi. Marinovka bir solib qo'ysa, o'sha zo'r bo'ladi. Xo'p, chaqirgan. Xormang kenay, kenay bo'lib boshlavardilar. Mana doppa bilan sari mik. Voy voy. Ana yana bittasi. Alixon, Alixon jijjiylik qiladi ana. Ali! Shapkasini kiydirib qo'y Alixonni. Bitta Gulmirichka, mana bitta mana mana shunaqa dekoratsiya qilishgan kecha. Gulmira bilan do'stim. Ana, hozir mana bittadan qizli tushadi, 3-tarz tayyorlanish vaqti. Na kiydirib qo'y savuroq. Shunaqa gaplar, xudo xolisi, mana shunday bayram bitadi. Chiroyli bo'ladi inshaalloh. Mana ham mana qimillicha kiymaganman. Chiroyli bo'ldi. Soğulgan uncha bilinmayapti. Soğumas. Soğumas, qalin kiymaganlar. Ana qizlarimiz o'zlari tikkan kiyimlarni kiyib tushdi. Yo, soğumas-ku. Zulfiya xonim bosh roldalar. Qani, boshlang. To'rab tashlaychi navoychasi. Qo'yni tamom. Mani ko'zim achiydi-da. Yoz to'rash uslubini o'rgatsam sizga qizlar. Oshga doim kattaroq-kattaroq to'rash kerak. Lekin bo'li o'chadigi oshga. Sababi kuyib ketishi mumkin. Yaxshilab ko'rib olinglar. Qo'lga ehtiyot bo'lib. Nechta muz yoqib qo'yasiz ayajon? Hozir uchta. Beshta. Oltita. Qizlar bedi, yosh qizlar ko'psizlar-ku, endi ko'pi bedi, kelinchaklar ham ko'p. Har doim o'lchovli qiling, ovqatingizni. O'lchovli qilmasangiz, yo yog'li, yo yog'siz, mana qilib ketadi. Endi biz ustalar oilamizni qo'shganda 7 chumich yoq qo'yardik. Hozir endi qizlarni ham hisobini olib, shuni 2 ga ko'paytirib qo'yaman. 14 chumich. Hozir 6 ta bo'ladi. Ha, 6 ta. Zulfiya, Zulfiya da ko'l chammasa kerak. Yo, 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 yo. Zig'ir yog'i davosh bo'ladi. Yog'i ochmadim. Mana odam boshiga qarab cho'michlab quyurasizlar do'stlar. Endi bizni cho'michimizni chovamiz. Mana cho'michim. Mani kelinlarim qani? Gulmira xon, Nilfar xon. Qo'yog'idan olib chiqinglar. Nima deysiz? Chopinglar. Qo'yoq. Mana sabzilar to'g'ralgan. Hamma narsa joy-joyida. Bu qizlar o'zligi pishirib kelishgan. Mana bunday chiroyli taomlarni olib kelishdi. Bu chichvarani kim qildi? Ko'k chichvarani. Guli san qildingmi? Nima? Ko'k chichvarani? Do'pping qani? Tepada. Ki. Bitta men yuraman shunday. Siz ham do'pp kiyursiz, shipaloq qilmasdi lekin. Debi 14 chumich.
Ha ana, endi ishini topdi Zulfiya. Vay vo, Zulfiya dur yoqsiz ku. Hormayli, charchamadinglam? Va o'zingizlar sumali ham qilib keldinglar uyda. Ezoza? Tam kelmaymiz sumali. Kolan reklamasi ketdi DNA bilan. Men bu tepada dekoratsiyalar kecha er-xotin qilishgan Gulmira bilan do'stam. Chiroyli qilib. Chinilab o'lchaysizlar guruchkini? Necha chini bo'ldi? Hozir ikkita bo'ldi. Nechta bo'lish kerak? 6ta. 6 chini. 6 chini guruch. Uchtasi yetadi-da, to'rt-to'rt. Aha. Endi sizlar ko'rsangiz, 6tami yetadi? Ha, 6 chini qotdilar. Hozir nechta bo'ldi? 8ta. 9ta. 10ta. Ana qo'y yog'ini qo'shamiz. Qo'ydi charvisini qo'shamiz, hay. Shunday deyladimi? Charvi deyladi-ya. Ha, charvi. Charvi boshqa o'rgilay bu dumba. Rostam. Ay, bu endi qancha pomsa lega qo'shiladi?